Aziz kuzatuvchilar, kanalga a'zo bo'lib, qo'ng'iroqchani bossing. Asosiy videolarimizga like bosib, do'stlaringizga ham ulashing. Bu bilan siz Khan Academy O'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Ushbu darsimizda biz sizlar bilan qoldiqni hisoblashga oid bo'lgan mana bu misolni ko'rib chiqamiz. Bu yerda yozilishicha, Komila turistlarga velosipedlarni ijaraga beradi. U har bir mijozning bo'yi va ular ijaraga olgan velosiped ramalarining uzunligini santimetrda hisoblab chiqdi. O'z natijalarini qayd etgach, Komila mazkur ikkita ko'rsatkich o'rtasida chiziqli bog'liqlik bor ekanligini sezdi. Shuning uchun ham u ushbu ma'lumotdan mijozning bo'yiga qarab velosiped ramasi o'lchamini taxmin qilish uchun eng kichik kvadratlar usuli yordamida tuzilgan regressiya tenglamasini yechish uchun foydalandi. Ya'ni u mana bu tenglamadan foydalandi. Keling endi mana bu savolga qarashdan oldin Komila nima qilganligini tushunib olamiz. Shunday qilib, Komilaning ko'plab mijozlari bor edi va u har bir mijozning bo'yi va ular ijaraga olgan velosiped ramalarining uzunligini santimetrlarda hisoblab chiqdi. Agarda buni mana bu grafik orqali ko'radigan bo'lsak, bu yerda gorizontal o'qqa mijozlarning bo'yi santimetrlarda belgilab qo'yilgan. Mana bu vertikal o'qda esa mijozlar ijaraga olgan velosipedlarning ramalari o'lchami santimetrlarda ko'rsatilgan. Demak, grafikda berilgan ma'lumotga ko'ra, mana bu yerda 100 santimetr bo'yga ega bo'lgan kishi ramasining uzunligi 25 santimetr bo'lgan velosipedni ijaraga olgan. Bilmadim bu qanchalik haqiqatga yaqin, lekin berilgan ma'lumot mana shunday. Ana endi aytaylik, xuddi shunday 100 santimetr bo'yga ega bo'lgan boshqa bir kishi, mana bu yerda ramasining uzunligi 25 santimetrdan uzunroq bo'lgan boshqa bir velosipedni ijaraga olgan bo'lsin. Keyin esa Komila ushbu ma'lumotlardan foydalangan holda eng kichik kvadratlar usuli yordamida tuzilgan regressiya chizig'ini tasvirlashga harakat qildi. Odatda bunday chiziq tenglamalardan ko'pincha kompyuterda yoki elektron jadvallarda foydalaniladi. Regressiya chizig'i esa asosan nuqtalar orasidagi masofaning kvadratini minimallashtirishda ishlatiladi. Demak, uni tasvirlaydigan bo'lsak, bizdagi regressiya chizig'i taxminan mana bunday holatda bo'ladi. Keling buni chizib olaylik. Demak, uning ko'rinishi taxminan mana shunday holatda bo'ladi. Ushbu chiziqning regressiya tenglamasi esa quyidagicha ko'rinishga ega bo'ladi. Y shapkacha barobar 1 taqsim 3 qo'shilgan 1 taqsim 3 ko'paytirilgan x. Shunday qilib biz ushbu chiziqni bog'lanishlarni modellashtirish holati yoki bashorat qilish imkoniyati sifatida tushunishimiz mumkin. Aytaylik, agarda biz bu yerda biror bir kishining qanday uzunlikdagi ramaga ega bo'lgan velosipedni ijaraga olganligini aniqlamoqchi bo'lsak, mana bu x ning o'rniga o'sha mijozning bo'yining uzunligini kiritishimiz mumkin. Lekin endi mana bu savolga qaraydigan bo'lsak, bu yerda bizdan 51 santimetr o'lchamdagi ramali velosipedni ijaraga olgan va bo'yi 155 santimetr bo'lgan mijozning qoldig'i nechaga teng ekanligi so'ralayapti. Xo'sh, buni qanday tushunish mumkin? Bu yerda qoldiq mana bu haqiqiy ko'rsatilgan uzunlik, ya'ni 51 santimetr hamda bizning grafikimizda tasvirlangan regressiya chizig'i orqali bashorat qilingan raqam, ya'ni uzunlik o'rtasidagi farq hisoblanadi. Keling buni mana bu yerga yozib qo'yaylik. Demak, qoldiq barobar haqiqiy raqam, buni haqiqiy deylik. Haqiqiy raqam ayrilgan bashorat qilingan raqam. Keling buni bashorat deb yozib qo'yamiz. Bashorat. Shunday ekan, bizdagi qoldiq haqiqiy raqam hamda bashorat o'rtasidagi farq hisoblanadi. Agarda haqiqiy raqam bashorat qilingan raqamdan kichik bo'lsa, demak bu salbiy holat hisoblanadi. Yoki bo'lmasam, haqiqiy raqam bashorat qilingan raqamdan katta bo'lsa, endi bu ijobiy holat deb ataladi. Bu yerda biz haqiqiy raqam nechiga teng ekanligini bilamiz. Bu bizda 51 santimetrga teng. Lekin bashorat qilingan raqam nechiga teng bo'lishi mumkin? Bu esa bizda noma'lum bo'lib turibdi. Ana endi buni aniqlash uchun biz Komila tuzgan mana bu regressiya tenglamasidan foydalanamiz. Keling buni mana bu yerga yozib olaylik. Demak, barobar 1 taqsim 3 qo'shilgan 1 taqsim 3 ko'paytirilgan mana bu berilgan raqam, ya'ni 155.
ko'paytirilgan 155. Ana endi buni hisoblab chiqadigan bo'lsak, demak 1 taqsim 3 qo'shilgan 155 taqsim 3 155 taqsim 3 barobar 156 taqsim 3 bo'ladi. Bu esa oxir oqibat bizda 52 ni tashkil etadi. Shunday ekan, bu yerda bashorat qilingan raqam bizda 52 ni ko'rsatayapti. 52. Endi buni formulaga muvofiq hisoblaydigan bo'lsak, bizda minuslik 1 ga teng bo'lgan qoldiq paydo bo'ladi. Demak, buni mana bu grafikda ko'radigan bo'lsak, 155 sm taxminan mana bu yerda bo'lsa, ushbu kishi ijaraga oladigan velosiped ramasining uzunligining o'lchami taxminan mana bu nuqtada paydo bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bu mana bu modeldan birozgina pastda joylashyapti. Keling, buni mana bu yerda boshqa bir chiziq orqali tasvirlaylik. Demak, bu bizda regressiya chizig'i bo'lsa, mana bu esa bizda keltirilgan raqam hisoblanadi. Ushbu chiziq hamda mana bu raqam orasidagi masofa esa bizda minuslik 1 santimetrga teng bo'ladi. Shunday ekan, bizdagi mavjud bo'lgan qoldiq mana shu minuslik 1 ga teng bo'layapti. Ko'rib turganingizdek, haqiqiy raqamdan bashorat qilingan raqamni ayirib tashlash orqali biz mana bu yerdagi qoldiqni aniqlab olayapmiz.